Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Bizning gaming noutbuklar zo'r qilamiz, chunki kommentariyada boy gaming bo'lgan, shunga gaminglar zo'r qilamiz. Acer Nitro 5 bo'ldi. Narxi o'ta arzon. Eng kengisi, eng sal. Holat o'ta tamam. Lenovo IdeaPad Gaming. Gaming noutbukimiz tanigan bo'lganlarga Asus TUF. Bo'ladi, o'ta tamam. Yani kimin shunaqa noutbuklar kerak bo'ladigan bo'lsa, yana izohlarda yozsa, qo'ldan kelgancha shu noutbukni olib kelishni talab qilamiz. Yani qo'shimcha ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimizda yoki Instagram sahifamizda bizni noutbuklarimiz haqida biz haqida ma'lumot olsa bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Bugün gaming noutbuklar obzor qilamiz, chunki kommentariyada boy gaming bo'lgan, shunda gaminglar obzor qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchisi Acer Nitro 5 bo'ldi. Narxi o'ta arzon. Holati ham yaxshi, stereoda ko'rasizlar. Parametri. Ryzen 5 3550. 3550H protsessor, 210 Hz'dan boshlanadi. Bemalol 4 GHz'ga, 430 GHz'ga ko'tarilib bera oladi. 4 yadro, 8 patok. Operativ kartasi DDR4 8 GB'li, 2400 shinali. Yana bitta qo'shimcha slot bor. Quvvatlar 32 GHz'ga ko'tarib olsa bo'ladi. Tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Uzun video kartasi AMD Radeon, qo'shimcha video kartasi Radeon RX 560X. 4 GB'li video kartasi, bemalol GTX 1650 bilan konkurent qila oladi. Shu video kartasi deb qilgan ishni bu ham qila oladi. Noutbukimiz xudo xolasi bemalol gamerlar uchun PUBG, GTA 5, Call of Duty, Assassin o'yinlarini bemalol o'ynasa bo'ladi. CS:GO o'yinlarini. Undan tashqari 3D Max'ni o'rganmoqchi bo'lganlar tavsiya qilaman. Narxi ham hamyon bo'lib, narxini oxirida aytaman. Dasturchilik yo'nalishiga ham bemalol ishlasangizlar bo'ladi. Photoshop, Corel, undan tashqari o'qituvchilardan foydalansa bo'ladi, student hamma tomonlama yo'nalishlarga keng foydalansa bo'ladi. O'rganmoqchi bo'lgan asosiy yo'nalishlarga narxini $455 qilib beramiz, biroq kafolati bor, zaryad saqlashiga 2 soat garantiya beramiz, ishlatishiga qarab, qaysi yo'nalishda ishlatishiga qarab beramiz. 3-4 soat ketadi. Bemalol murojaat qilsangizlar bo'ladi. Buni qanaqa gaming noutbuk o'ta topish qiyin. $455 menimcha oddiy Core i5 beryapti. Bu Core i5 10-inch paketli gaming bilan bemalol konkurent qila oladi. Eng keyingisi MSI holati o'ta tiniq. Metal korpusda tevasi. Ichi ham metal korpus o'ta holatda ko'rasizlar. Tanasida 15 volt, narigi 15 volt Full HD IPS display bilan jihozlangan. Bu ham shunaqa. Hozir o'qib ko'ramiz. Kelib turasiz. Skromni qizil yonadi bunda. Bitta Dragon Center'da o'rnatilsa, noutbukimiz hamma programmasini sozlasa bo'ladi. Qo'llar ham MSI ham qo'yib qo'yishdi. Parametri. Core i5 10500H protsessor 250 Hz'dan boshlanadi. Bemalol 430, 450 Hz'ga ko'tarilib bera oladi. 6 yadro, 12 patok. Operativ kartasi DDR4 8 GB'li 2933 shinali. Yana bitta qo'shilsa bo'ladi. Bitta sloti bo'sh. Operativ kartasi tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD, Kingston firmaniki. Uzun video kartasi Intel UHD Graphics. Qo'shimcha video kartasi Nvidia GeForce GTX 1650. Video kartasi bundan yaxshiroq. Max-Q 4 GB'li. Bunun narxini $475 qilib beramiz. Core i5 10 gaming noutbuklar. Oddiy noutbuklar narxida. Bu noutbukimiz 15 volt Full HD IPS display bilan jihozlangan. Ekran tezligi 60 Hz yoki 120 Hz bo'lishi mumkin. Hozir buni ko'ramiz. Sizlarga aniq aytaman. 60 Hz aka 100% sRGB ekrani. Bemalol xudo xohlasa PUBG, Call of Duty, GTA 5 o'yinlarini o'ynasanglar bo'ladi, kattaroq o'yinlardan.
keyin bu notebookni dasturchilik sohasida keyin foydalansanglar bo'ladi. Undan tashqari video montaj yoki grafika sohalarida ham bemalol qo'llasanglar bo'ladi. Trading o'qituvchilik o'qituvchilar uchun, studentlar uchun hamma tomonlama ketaveradi. Narxini 475 dollarga beramiz. Bir oy kafolati bor buni ham. Zaryadni 2 soat garantiya beramiz. Ish qilish qanday ish qilishiga bog'liq 3-4 soatgacha yetadi. Endi biz ko'pincha kino ko'rilgan vaqtini aytamiz, chunki biz kino ko'rib tekshiramiz asosiy. O'yin o'ynasa endi hamma narsasi ishlashini hisobiga tezroq ketadi. Holati chot kesasdan, shoshilda bunoqa narxlarda o'ta kam, soni cheklangan. Keyin notebookimiz. Asus TUF. Holati o'ta chot, o'ta tana, korobka full, hamma narsasi bor. Nasiladi. Klaviaturalar 12 xil RGB yonadi. Narxini 485 dollar qilib beramiz. Bunoqa narsa, bunoqa funksiyasi keyin o'tib qiyin bo'lsa kerak topish. Bas parametri ham o'ta bomba. Windows 11 larda zo'r ishlaydi. Bu holasi o'rnatib ishlatsanglar bo'ladi. 15 volt full HD IPS bilan jihozlangan ekrandan ko'ryapsizlar. O'ta tiniq. Notebook o'zi ham o'ta tiniq ekan. Bunaqa urumaydi, sastanadi, chopchi sastanadi. Core i5 9300H processor, 2U gradiyentdan boshlanadi. Bemalol 4U10, 4U20 GHz ko'tarilib bera oladi. 4 yadr, 8ta patok. Operativkasida Dell 8 GB'li, 2600 shinali. Yana bitta qo'shmasa bo'ladi bemalol. Tezkor xotirasi 256 NVMe SSD bilan jihozlangan. Undan tashqari qo'shimcha 1 TB'li vnejniy xotirasi bor, qo'shimcha xotira. O'zining video kartasi Intel UHD Graphics 630 qo'shimcha video kartasi Nvidia GeForce GTX 1650 4 GB'li video karta bilan jihozlangan. Mana notebookimizga 3 oy kafolat beramiz. Korobka dokument full, hamma narsasi bor. Notebookimiz bemalol GTA 5, PUBG, Call of Duty, Assassin o'yinlarida, CS:GO o'yinlarida zo'r o'ynab bera oladi. Xudo xolasa mazza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Notebookimiz ham 60 Hz ekran tezligi 100% sRGB. Undan tashqari dasturchilik yo'nalishida grafika, video montajlardan zo'r ishlab bera oladi. Trading sohalarida o'qituvchilar uchun, studentlar uchun ham bemalol ishlasanglar bo'ladi. Narxini 485 dollarga beramiz. 3 oy kafolati bor. Asus TUF'ni mijozlar shoshilinglar. Lenovo IdeaPad Gaming. Buni ham narxi o'ta arzon. O'qib ko'ramiz. Klaviaturasi skromniy oqlanadi. Buni ham holat tiniq sastanadi o'ta. Turishlar uchun o'ta. Bitta qirilgan, bitta chizilgan joyi yo'q. 5 kuni 9 soat ishlagan ekan, tinimsiz ishlagan soat vaqti. Tashtishgan ishlatilmagan. Notebookimiz parametr. Ryzen 5 5600H processor, 330 GHz dan boshlanadi. Bemalol 450, 490 GHz ko'tarilib bera oladi. 6 yadr, 12ta patok. Operativkasida DDR4, 8 GB'li, 3200 shinali. Undan tashqari yana bitta qo'shilsa bo'ladi, bitta qo'shimcha sloti bo'sh. Tezkor xotirasi 512 NVMe SSD Samsung firmaniki. O'zining video kartasi AMD Radeon Graphics. Qo'shimcha video kartasi Nvidia GeForce GTX 1650 4 GB'li video kartasi bor. Notebookimiz Core i5 11-inchi pakeliga bilan bemalol konkurent qila oladi. 15 volt full HD IPS 60 Hz tezlik 100% sRGB display bilan jihozlangan. Notebookimiz bemalol Call of Duty, PUBG, CS:GO, General GTA 5 bemalol hammasini o'ynaydi. Undan tashqari 3D Max, AutoCAD programmalarida, grafika sohasida yoki video montajlarda ham xudo xolasa mazza qilib ishlasanglar bo'ladi. Noutbukimiz narxini 485 dollar qilib beramiz. Menimcha bu parametr bunaqa narx juda arzon. Lekin sizlar uchun arzon narxga so'raganlar uchun top keldim. Bu narxlarda garantiyasi 3 oy, zaryad saqlash 2 soat garantiya beramiz. 3-4 soat ketadi. Ishlatishga qarab bu ham albatta bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu noutbukni sizlar uchun avaylab olib qo'yaman. Bu noutbuk haqida batafsil ma'lumot Telegram kanalimizda bo'ladi. O'tib ko'rib olsanglar bo'ladi. Hali men aytib o'tmagan ma'lumotlar albatta yozilar.
Keyin notebookimiz tanigan bo'lganlarga Asus TUF. Holati o'ta tiniq. Yani sizlarga olib keldim, ko'pchilik so'radi, tugab qoldi deganlar uchun bir qator eslatib o'tmoqchiman. Bu notebookimiz zaryad tugab qoldi, lekin parametrini bilaman. 15 volt Full HD IPS 144 Hz ekran displeyi, 100% sRGB, klaviatura 12 xil RGB skromni yonadi, holatan o'ta tiniq sastayanida. Parametr Ryzen 4000 seriya 230 Hz'dan boshlanadi. Bemalol 5 Hz ga ko'tarilib bera oladi. Core i7 11-paketli bilan kuchi bir xil. Operativkasi DDR4 8 GB'li 3200 shinali bo'ladi. Yana bitta qo'shib olsanglar bo'ladi albatta. Tezkor xotirasi 512 NVMe 2 SSD bilan jihozlangan. Video kartasi Nvidia GeForce GTX 1650 video karta bilan jihozlangan, ya'ni 4 GB'li video karta. O'zini video kartasi AMD Radeon. Bu notebookimizga biroq kafolat beramiz. Narxini 575 dollar qilib beramiz. Core i7 11ga to'g'ri keladi. Notebook bunaqa narx menimcha zo'r bo'lsa kerak. Bu notebookimizdan bemalol PUBG, GTA 5, xudo xolasa trading sohalarida, undan tashqari Corel, Photoshop, grafika sohalari, video montajlardan bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Zaryadiga 2 soat garantiya beraman, 3-4 soat ketadi. Va nihoyat Asus TUF Gaming video kartasi kuchli so'raganlar uchun maxsus arzon narxda. Hozir o'qib ko'rsataman bir qator. 15 volt Full HD IPS 144 Hz ekran tezligi, 100% sRGB, klaviaturasi 12 xil RGB yonadi. Cooler sovutish tizimlari zo'r, 2 ta M2 porti bor. Azusulutlar ham 2 ta bemalol kuchaytirib bera oladi. Xudo xolasa 2023 ga chiqqan hamma programmalarda bemalol ishlatsa bo'ladi. Parametri Core i7 11800H protsessor 230 Hz'dan boshlanadi. Bemalol 5 Hz'ga ko'tarilib bera oladi, razgom ola oladi. Mana o'zim hali 270, 262, 253 bemalol pastlar ko'tarilib turibdi. Bu yana noutbukni ishlashiga qarab yana oshadi. 8 yadr, 16 ta patok. Operativkasi DDR4, 16 GB'li, 3200 shinali. Tezkor xotirasi 512 M.2 SSD Samsung firmaniki. Uzun video kartasi Intel UHD Graphics. Qo'shimcha video kartasi Nvidia GeForce RTX 3060 6 GB'li video karta bilan jihozlangan. Bu noutbukimiz narxi 805 dollar qilib beramiz. Xudo xolasa 2023-da hamma sohalar uchun ketaveradi. Trading sohalari, video montaj, grafika, streamchilar, xudo xolasa hamma yo'nalishga ishlatsanglar bo'ladi. Keng kamerovni xudo xolasa programmalar ichiga oladi. Bemalol ko'tara oladi, ishlatsanglar bo'ladi, ko'tara oladi. 3 oy kafolat beramiz. Korobka, dokument, hamma narsa bor. Xudo xolasa holati ham chotki. 2 soat garantiya beramiz. Ishlatishiga qarab 3-4 soat ketadi albatta. Shoshilinglar, bunaqa soni cheklangan. Yana kimga shunaqa noutbuklar kerak bo'ladigan bo'lsa, yana izohlarda yozsa, qo'ldan kelgancha shu noutbukni olib kelishga harakat qilamiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimizda yoki Instagram sahifamizda bizni noutbuklarimiz haqida ma'lumot olsa bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.